biz balki yana keyingi ko'rsatuvlar va albatta uchrashamiz. Navbatni esa Yulduzxonga beramiz. Katta rahmat. Samolarga. Hali shu yerdaman, men xayrlashamiz. Keta olmayman baribir chunki iloji yo'q. Yaxshi kayfiyat hammaga hamroh bo'lsin. Biz davom etamiz. Mayli, qo'shimni iltimos qilishdi. Endi 100 ta esimizdan 80 kishi shu maylini so'rayapti. Marhamat. Takroran mashq qo'shimni ijro qilamiz. Eshitmay qolganlar bor ekan. Seni soraydi ne qilay tushunmasam ko'zlarim sensiz yashashimga afsus qolmasa orzular nega endi biz o'ylaganday bo'lmasa sen sevsan u mendek sevmasam sevmasam meni dardim ichimda qolib ketdi qolib ketdi Shut up.